Ana, bo'ldi. Да ладно, aka, bo'ldi, menga yoqdi, shunisini olaman, aka. Tekin dizayn, aka. Xohlasangiz, chetlariga oyna qo'yib beramiz, xohlasangiz barq самогильный qo'yib beramiz, aytgan dizayningizni qilib beramiz. O'zimizda bor assortimentlar bilan birga. Kombinatsiyasiga o'zingiz baho bering. Tilla rang bor, qorasi bor, kumush rangi bor oynalarning. Ko'rib turibman, aka, Har dizayn. xil dizayni bor, aka. Tekinga tushdi, xullas, menga Tekin lekin dizayn. yoqdi, aka, gap bo'lishimiz yorvorsiz. Uylar Parolari dizayni вообще. bemalol yorib olsanglar bo'ladi. Mana shunaqa dizaynlar qilib, mana bunaqalarni har xil dizayn tez bo'ladi. Misol, bu yoqqa qo'ysangiz, har xil effektlar qilib berib olsangiz ham Bu nima bu, aka, самоклейка? Самоклейка oyna bilan, aka. Shu mashhur bo'layotgan, hammaga tanish bo'lgan, shundan shilinadi, yopishtiriladi. И bambuklarni tarovlari bilan mana shunaqa kombinatsiyalar qilib beramiz mijozlarimiz uchun. Menga yoqqan tarafi nima, bilasizmi, aka? Tarov bilan bambuk, qarang, rangi bir biriga keldi, вообще tushdi. Qora tushgandan keyin umuman yorib yubordim, aka. Narxlarni bilish uchun mana shunaqa qanchaga bitadi, shunaqa, misol uchun, oynalar bilan birga kombinatsiya qiladigan bo'lsanglar, bizlar bilan bemalol bog'lansanglar bo'ladi. Biz narxlarni aytib, sizlarga tekinga dizayn qilib beramiz. Kommentariyaga o'sha plyus belgisi, sizlarga aloqaga chiqishadi ki narxini aytishadi. Videoni tagida akam o'zlarini nomerlarini yozib qoldiradi, aloqaga chiqib va Instagramga obuna bo'lish esdan chiqmasin.